Assalomu alaykum, hurmatli fizik o'rganuvchilar. Demak, sizlar bilan keyingi mavzuda ko'rishib turibmiz. 147-mavzu energiya va massa orasidagi bog'lanish degan mavzu. Demak, Einstein odamlarni hayron qoldirishda davom etib yana shuni aytadiki, tabiatda massasi bor bo'lishligini o'ziyoq jismlarda juda katta energiyasi borligiga asos bo'ladi degan bir gapni aytadi. Nima degani bu? Einstein umuman olganda bunday degan, mana energiya degani bu massa, massa degani bu energiya degan gapni aytadi. Har qanday jism qandaydir massaga egami, demak o'shanga yarasha uni tinchlikdagi energiyasi bor deydi. Har qanday jismda massasi bormi, demak massasiga yarasha tinchlikdagi energiyasi bor degan gapni aytadi. Endi buni tinchlikdagi energiyani formulasi mana bu m0 kvadrat bo'ladi. m0 bu yerda tinch turgandagi jismning massasi s yorug'lik tezlik. Keyin agar biron sabab bilan masalan jism katta tezlikda harakatlanib, uni tezligi oshib, kinetik energiyasi oshib, massasi oshsa, uni to'la energiyasi ham ortadi. Massa ortdi degani energiya ortdi degani. Nimaga? Chunki energiya degani bu massa degani, massa degani bu energiya degani. Massa bilan energiya bu bir-biriga mutlaqo bog'liq narsalar deydi-da. Einstein. Ya'ni massasi bormi, demak energiyasi ham bor. Energiyasi bormi, demak massasi ham bor. Energiyasi oshdimi, demak massasi oshdi. Massasi oshdimi, demak energiyasi ham oshdi degan mana shunaqangi bir bog'liqlikni tushuntirib aytgan. Endi o'sha tezlik bilan harakat qilganda massasi ortishini boya massani relativistik ortish paytida ko'rdikku, o'shandan to'la energiya mana bunday formula bilan chiqadi. O'sha m s kvadrat bo'ladi. M ni o'rniga m0 taqsim 1 minus v kvadrat s kvadrat qo'ysam, m0 kvadrat taqsim o'z ostida 1 minus v kvadrat s kvadrat bo'ladi. M0 kvadrat esa tinchlikdagiligini beradi. Tinchlikdagi energiyani beradi. Shunda y0 taqsim 1 minus v kvadrat s kvadrat ham bizga to'la energiyani beradi. Keyin yana bitta turdagi energiya bor, bu kinetik energiya. Kinetik energiya to'la energiyadan tinchlikdagi energiyaning ayrilganiga. Masalan, o'zi 100 joule tinchlikdagi energiyasi bo'lsa, harakat qilgan payti 103 joule energiya bo'lib qolsa, to'la energiyasi 103 joule bo'lib qolsa, demak 3 joule qo'shildi-da ustiga. Shu 3 joule qayerdan qo'shilgan desa, 3 joule demak harakat qilgani uchun, tezlik bilan bir joyga qarab harakat qilgani uchun qo'shilgan, ya'ni kinetik energiya sababli qo'shilgan. Shuning uchun ham buni to'liq o'sha oshiqcha 3 joulni kinetik energiya deyish mumkin. Ya'ni 103 ayrilgan 100. Aytaylik nima? 3 joule energiya. Endi kinetik energiya demak mana bu y ni o'rniga mana bu y0 taqsim 1 minus v kvadrat s kvadratni qo'ysak, y ni o'rniga. Bu yerga qo'ysak, o'sha y0 taqsim qilib y0 qasddan tashqariga chiqib ketgandan keyin 1 taqsim o'z ostida 1 minus v kvadrat s kvadrat minus 1 degan formula hosil bo'ladi. Bu yerda mana bu formula kinetik energiyaning asosiy formulasi o'rtoqlar. Buni esdan chiqarmaylik. Ko'pincha mana shuni ishlatamiz. Shuning uchun buni yaxshi yodlab qolsangiz yaxshi bo'ladi. Xo'p, mana shu yerda bitta ish qilamiz, qarang. Biz mana kinetik energiyani bunaqa formulasini umrimizda ko'rmaganmiz-da shu vaqtgacha. Biz haligi mv kvadrat taqsim 2 ni bilamiz. P kvadrat taqsim 2m ni bilamiz. Pv taqsim 2 ni bilamiz, lekin bunaqangi kinetik energiya formulasini hech kim ko'rmaganda. Bu nimaga bunday bo'lyapti? Bu qanday qilib turib biz shu vaqtgacha boshqa formulalarni kinetik energiya deb yurardik. Bu yerda esa bunaqa formula bo'lib qoldi desak, birinchidan bu yerda bu katta tezliklar uchun yozilgan kinetik energiya formulasi. Katta tezliklar uchun. Agar tezlik yetarlicha yoki juda kichik bo'ladigan bo'lsa, unda bu formula ana shu mv kvadrat taqsim 2 ga aylanadi. Qanday desak, mana ko'ramiz. Endi albatta bu yerda matematikadan olingan o'sha taqribiy hisoblash usuli bor. Ana shu narsa bizga qo'l keladi. Masalan, o'z ostida 1 taqsim o'z ostida 1 minus a ni taqribiy hisoblaydigan bo'lsak, 1 qo'shilgan a taqsim 2 qo'shilgan a kvadrat taqsim 4 degan bir ketma-ketlikni beradi. Buni hali davomi ham bor. Ya'ni qo'rqmang, agar a birdan rosa kichik bo'ladigan bo'lsa, birdan rosa kichik bo'ladigan bo'lsa, 1 minus a ni o'z ostida 1 taqsim o'z ostida 1 minus a ni bemalol 1 qo'shilgan a taqsim 2 qo'shilgan a kvadrat taqsim 4 qilib yozsangiz bo'ladi. Endi hozir bizning formulamizda mana bu 1 taqsim o'z ostida 1 minus a ni o'rnida mana bu ifoda turibdi. Mana shu ifoda turibdi. A ni o'rnida v kvadrat taqsim s kvadrat turibdi. A ni o'rnida v kvadrat s kvadrat turibdi. Shuning uchun men yozdim, mana v s'dan juda ham kichkina bo'lsa edi. 1 taqsim o'z ostida 1 minus v kvadrat s kvadrat bu teng bo'ladi 1 plus v kvadrat taqsim 2 s kvadrat plus v ni 4-si taqsim s ni 4-si.
to'ri bilan. To'r, mana shu 4-chi, sen 4-chi qildim, lekin yog'ini yozmadim. Nimaga? Chunki seni 4-chi o'rtoqlar bu o'ta katta sonda bu. Unaqa son nimanidir unaqa songa bo'lsangiz, o'zi o'sha bo'lingan son yo'q bo'lib ketadi, nol bo'lib ketadi. Shuning uchun bunisini yozib o'tirmadim. O'zi mana shuni o'zi ham yetib oldi. Keyin o'sha 1 plus v kvadrat taqsim 2s kvadrat qo'ysam, mana buni o'rniga taqriban agar tezlik juda kichkina bo'lsa degan shart kiritib qo'ysam, mana bunday bo'lsa, -1 mana yozilib turibdi. Shunda -1 plus 1 bilan ketib qoladi. y0 v kvadrat taqsim 2s kvadrat qoladi. y0 ni o'rniga m0 s kvadrat qo'ysam, mana m0 s kvadrat qo'ysam, boyaga yana s kvadratlar ham qisqarib ketadimi? Shunda nima qoladi? m0 v kvadrat taqsim 2 qoladi. Kinetik energiya formulasini isbotim mana shunday isbotlanadi. Hop, keyingi impuls masalasi bor bu yerda. Impuls endi nima bu? Impuls bu massani tezlikka shunchaki ko'paytirasiz, boshqa narsa emas. Massani tezlikka ko'paytirasiz, impuls chiqadi. Lekin agar tezlik juda ham katta bo'lsa-chi, endi massani tezlikka ko'paytirish oson, lekin tezlik juda ham katta bo'lsa-chi, unda massa o'zgarib ketadi-ku, massa o'zgarib qoladi-ku deydigan bo'lsak, o'zgargani uchun bu yerda tinchlikdagi emas, harakatdagi massani qo'ydik. Harakatdagi massani o'rniga m0 taqsim 1 minus v kvadrat s kvadrat deb yozsa bo'ladi. Mana bu impulsni oddiy ko'rinishi, mana shulardan topsa bo'ladigan ko'rinish. Keyin bu yerda yana bir ikkita qo'shimcha ishlar bor. Masalan, biz o'sha massa barobar m0 taqsim 1 minus v kvadrat s kvadrat ildiz formulamiz bor. O'shani kvadratga oshirib olamiz mana bunday. O'sha ildiz hamma narsasi qisqarib ketadi. Mana m barobar m0 taqsim ildiz 1 minus v kvadrat s kvadrat formulamiz turibdi. Shuni kvadratga oshirdim deyapman. Valar qisqarib ketgan. Qolganini kvadratga oshirganman. S kvadratga mahraj berib qo'yibman mana. Mana shu narsa hosil bo'ldi. Qani endi buni soddalashtiramiz. S kvadratni tepaga chiqaramiz, mana ularni bu yoqqa chiqaramiz, mana bunday ifoda hosil bo'ladi. Va bu ifodada ikkala tarafda agar s kvadratga ko'paytirib yuborsam, m kvadrat s'ning 4-chisi ayrilgan m kvadrat v kvadrat s kvadrat teng m0 ning kvadrati ko'paygan s'ning 4-chisiga bo'ladi. Bu yerda m kvadrat ko'paygan s'ning 4-chisi, m kvadrat ko'paygan s'ning 4-chisi to'la energiyani kvadratini beradi. S kvadratga ko'paytirib o'rgan maqsad o'zi shu edi. Mana s'ning 4-chisi bo'lib qolsa, s kvadratga s kvadrat s'ning 4-chisini berdik-ku. Bu to'la energiya kvadratini hosil qilish edi maqsad. Bu yerda endi m kvadrat v kvadrat p kvadrat impuls kvadratini beradi. Ko'paygan mana s kvadrat. m0 kvadrat s'ning 4-chisi esa y0 ni kvadratini beradi. Haligi tinchlikdagi energiyaning kvadratini beradi. Va bundan impulsni mana bunday bir formulasi chiqib qoladi. Mana bitta formula, mana impulsniki. Va to'la energiyani ham yana bitta formulasi chiqdi. Mana bu to'la energiyaniki. To'la energiya formulalari, impulsni bir yangi formulalar paydo bo'ladi shunaqa. Bundan tashqari, kinetik energiya qatnashgan bir formula tuzishimiz mumkin. Qanday qilib desangiz, mana to'la energiya bu tinchlikdagi energiya bilan kinetik energiyaning yig'indisiga teng. Boya ko'rdik-ku, kinetik degani to'ladan nima qilish, tinchlikdagini ayirish degani. Kinetikni topish uchun to'ladan nima qildik, tinchlikdagini ayirish. Hozir endi tinchlikdagiga kinetikni qo'shsak, nima chiqishi kerak? To'la chiqishi. Endi kvadratga oshirib o'radigan bo'lsak, y0 kvadrat p kvadrat s kvadrat y0 kvadrat plus 2y0 y kinetik qo'shilgan y kinetik kvadrat bo'lib qoladi. Va bunda mana y0 kvadratlar ketib qolsa, y0 kvadratlar ketib qolsa, qolgani endi haligi mana bunday ifoda hosil bo'ladi. Masalan, bu yerda o'rtada nega bo'lish kerak? Mana bunda plus bo'lish kerak edi. Plus chiqadi. Xo'p, mana s kvadrat orqasidan bo'lish qilib o'tkazdim, mana bu ifoda hosil bo'ldi. Keyin y kinetik kvadrat taqsim s kvadrat, keyin mana y0 ni m0 s kvadrat deydigan bo'lsak, s kvadratdan qisqarib ketib m0 ni o'zi qoladi. Shunda p impuls teng bo'ladi y kinetik kvadrat taqsim s kvadrat qo'shilgan 2m0 y kinetikka bo'ladi. Mana shunaqa natija. Bundan tashqari haligi masala bor. Mana energiyani o'zgarish masalasi bor. Bu faqat kinetik energiya bilan bog'liq emas-da. Einstein nazariyasi aytayaptiki, energiya bu massa bu energiya deyapti. Endi qayerdadir jismda bir sabab bilan energiyasi ko'payib qolsa, massasi ham ko'payishi kerak. Shuning uchun bir sal haligi bog'dan, tog'dan qilib haligi misollar kelib qolsa, hayron bo'lmang. Masalan, aytishim mumkin. Suvning haroratini masalan
100 kilo suv yoki 10 litr suv yoki 1 kilo suvni haroratini 30 gradusga oshirganimizda uni massasi qanchaga ortadi? Savol var mana. Suvni harorati 30 gradusga oshsa, massasi qanchaga oshadi ekan? Boshlangan savol. Nima qilamiz shunaqa paytda desa, bu yerda bunday qilinadi qarang mana. To'la energiyadan tinchlikdagi energiyani ayirsak, energiyani qanchaga ortgani chiqadi. To'la energiya m kvadrat, tinchlikdagi energiya m0 kvadrat. M dan m0 ni ayirsam delta m kvadrat bo'ladi. Va bundan delta y teng bo'ladi delta m s kvadrat. Shu narsa yo quvga teng, yo potensial energiyaga teng, yo kinetik energiyaga teng. Masalan, toshni osmonga olib chiqishdi, balandga olib chiqishdi deydi, mgh bo'ladi. Prujinani cho'zishdi deydi. K delta L kvadrat taqsim 2 bo'ladi. Boyagiday muzni eritishdi yoki suvni qaynatishdi deydi. Quv bo'ladi, issiqlik miqdori bo'ladi. Mana shunaqangi bir turdagi energiyalar beriladi moddaga. Va energiya berilgan payti uni ham massasi shu energiyaga mutanosib ravishda ortadi. Biz buni sezmaymiz-ku deydigan bo'lsak, chunki mana yerda s kvadrat turibdi-da, sezmasligimizning sababi bor. Endi s kvadrat bu 3/8 kvadrati 9/16 bo'ladi. Mana yerdagi manaman degan soningizni 9/16 ga bo'lsangiz, u son mazasi qochadi, yo'q bo'lib ketadi. Shuning uchun bu qanchaga ortganini biz hatto qo'limiz umuman ko'targan narsamizni sezmaymiz. Lekin mana elementar zarralar fizikasi bor, u yerda zarralar tezlashgan sari og'irlashib boradi. Masalan, elektronni bir necha 100 marta massasini orttirishga muvaffaq bo'lishgan, aniq bu narsa bor. Endi shu yerda xullas kalom mana delta m ni so'rasa nima qilasiz? Endi bunaqangi ortadi, ortmaydi deb haligi savol berib o'tirgandan ko'ra lutchi ishlash kerak mana. Masalan, q taqsim s kvadrat. Bitta son. mgh taqsim s kvadrat mana ikkinchi hol. K delta L kvadrat taqsim 2s kvadrat mana prujinani cho'zganda. Balandroq olib chiqsa mgh, cho'zsa bu narsa. Yoki shunchaki tezligi bo'lsa mana m kvadrat taqsim 2 ni s kvadratga bo'lsangiz ham o'sha oddiy kichkina tezlikda harakat qilayotgan jismda massasi qanchaga ortganini topsangiz bo'ladi. Shunaqangi holat. Mana uni endi yozmadim. Bu sm delta bo'lishi mumkin, rm bo'lishi mumkin, lambda m bo'lishi mumkin, har xil narsa bo'lishi mumkin. Buni endi o'sha misoliga qarab o'zingiz hal qilasiz. Xo'p, demak, energiya bu massa bu energiya o'rtoqlar. Buni esdan chiqarmaymiz. Shu bilan mavzu tamom.